3000 eng kamida olamiz, qolganiga o'sha 27 oygacha bo'lib beramiz. Shu 12 ta viloyat nasiya savdo ham qilib beraveramiz. Выкуп degani narxiga kelsa, shu 4750 qo'yib yubordim shu. 4750 ga qo'shimcha ventilyator. Тонировка ruxsatlari bor mana. Salonlari ham ideal. Тонировка, avtomat ekan, lyuklari bilan чётко turibdi. Hissa bo'ladi. Arzonchi Rustamda deymanu, hamisha arzon deyman. To'ppa to'g'ri. Rustam aka, sizga rahmat. Hammaga assalomu alaykum, aziz do'stlar, kanalimga xush kelibsizlar. Sizlar bilan men doimgidek G'anisher. Bugun 30 noyabr, hafta kuniga yakshanba, Toshkent Sergeli mashina bozoridamiz. Sergeli mashina bozoridan Gentralar qatoridan Gentra narxlari bilan tanishtirib o'taman do'stlar. Video boshidan like, kommentariy kutib qolamiz. Bugungi video обзор imizni arzonchi Rustam aka bilan birgalikda boramiz. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Aka, yaxshimisiz? Alisher, Charchamayapsizmi? Tinchmisiz? Rahmat aka. Nima gap o'zinglarda? Tinch, o'tgan safar вообще portlab ketdi aka. Rahmat. Portlatamizda biz arzonchi Rustamda hamisha arzon deymanu. Shunday. Like, подписка, поддержка ayamanglar G'anisherga ham, arzonchi Rustamga ham. Rahmat aka. Hammaga alangali salom. Mana yana xudo xohlasa yangi haftada yangi videolarni boshlab, musofirda yurgan aka ukalarimiz hammamizga alangali salom. Ko'pchilik kutyapti menimcha bu videoni. Shunaqa moshina misol uchun sotiladigan bo'lsa, sotadigan moshinalar yetishsin, misol uchun barter bo'ladigan bo'lsa, barter выкуп ga 3000 eng kamida boshida. Boshida ham, videoda ham aytib qo'ying. Выкуп uchun endi nasiya savdo выкуп degani 3000 eng kamida olamiz, qolganiga o'sha 27 oygacha bo'lib beramiz. Gap yo'q aka. Bir O'tgan yildan safar 2 yilgacha beramiz. 4800 dan ham mashina qo'yib tashladingiz. Ha, qo'yib tashladim. Assalomu alaykum. Va alaykum. Bugun ham arzonlari bo'ladi. Ha, o'sha mashinam turibdi mana, o'sha 800 bo'lsa kelaversin deyman, 4800 ga hali ham o'sha eski narxi. Endi bir hafta bilmayman, endi sal odam kamroq bo'ldimi, lekin Allohga shukur mashinalar sotib yaxshi. Mana xudo xohlasa mana yana 221 ham bonusli qilib sotdim, hammasini aytib beraman tepasiga yetib borganim. Aha, bo'ldi aka. 2019 mana Mexanika. Mexanikamiz. Metallari bor. 120 ming yurgan, краска top toza. Bismillah, mexanikadan boshladim endi. Boshladik Ana shu. aka. Balonlar yangi turibdi. Salon Тонировка lar holatlari bor. ideal. 125 ming yurgan ekan. Краска toza, mana bagaj holatlari. Top toza turibdi. Keling, Ilhom tog'a, siz ham ko'rsatib oling. Arzonchi Rustamda hamisha arzon bo'lgan 12 ta viloyat nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa 9850 qo'ydik shu mashinani. 9850 ga Yana mexanika kami bor. Gentra. Yana kami bor. 2004 yil o'sha arzonchimizni. 4800 ga. O'sha 4800 lik. 4850 qo'ygandim. 4850 ga qo'yilgan. Bu mashina turibdi hali, Turibdi hali. Benzinda. Shu ko'rishgan, mana yana bir marta обзор qilib ko'rsatyapmiz. Endi minib turuvdi-da. Ha. Buni olib chiqib mana. Yangi ko'radiganlar uchun yana bir bor ko'rsatyapmiz. Ha, mana shunaqa. Yangi video ko'rishadiganlar ko'rish. Shunday. 2004 yil, 2004 yil shu 1.8 motor Lasettamiz, mexanika, 380 ming yurgan, shu 12 ta viloyat nasiya savdo ham qilib beraveramiz. Выкуп degani narxiga kelsa shu 4750 qo'yib yubordim shu. 4750 ga. Kelishsa olib ketsin. 100 dollar tushdi bu yana. Kami yo'q, 4750 bo'lsa baraka. Endi 4750 ga. 2023 ga 24 Oxirgi chiqqanlardan. Yangi metan gazlari bilan mexanikamiz. Metan gazlar qo'yilgan, ABSlari bor. Oh, mana ko'rishinglar mumkin. Ha, salon holatlari. Metallari ham yangi. Hali unaqa katta пробег ham 6000 bo'lmabdi. Пробег, mexanika ham so'rayotishibdi. 6000 пробег, mana metallarigacha yangi. 12 ta viloyat o'sha nasiya savdo bank naqd qilib beraveramiz. Arzonchi Rustamni 11 950 qo'ydim shu safar shu mashinani. 11 950 ga. 11 950. 23 bu. 23 24 chiqdi mana. Oxirgi chiqqani. 2020miz mana 221 salohamizni ham turgan mashina. Mashinani Samarqand Bulung'urliklar kelishdi akalar. Videoda o'tgan 12 100 ga sotdim. 12 100 ichida metan qo'yib beradigan bo'ldim. Malibu bar, Malibu rul, чехол i sarig'i yoqmovdi, qora чехол taqib beradigan bo'ldim. 12 100 ga baraka qildim. Instagram kanaliga ham qo'ydim mana olganlar. O'zingizni Instagramingizga ham qo'yib Ha, yubordingiz. o'zi arzonchi Rustam Instagram kanalimga qo'ydim mana. Bitta shu kapotida краска si bor deb aytib sotilindi hammasi. Tushunarli aka bu. Bu sotildi 12 100 ga. O'sha hamma наворот i ichida bo'ldi, mandan bo'ldi hamma наворот. Bonusiga Faqat ketdi. Afont qilishadi, ketishadi. Gap yo'q, aka. 2019imiz mana. Американка lar bor. Metan gazlari bilan. Metan gazlar, qo'shimcha ventilyatorlar Тонировка qo'yilgan. Ruxsatlari bor mana. Salonlari ham ideal. Тонировка, avtomat ekan, lyuklari bilan чётко turibdi. Ko'rishinglar mumkin. Malibu birda ruli qo'yilgan ekan. Mana bagaj holatlari ham, Optra-stop. Metallari ham. Metan. 2019, шумка lar bo'lgan mashina. 98 ming yurgan, 12 ta viloyat nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa, 11 200 qo'ydik shu mashina. 11 200 ga. 11 200. Краска Yana tozami, kami aka? bor. Краска si toza. Тонировка ruxsatlarigacha bor. 2021 ga 22, 65 ming yurgan. Краска miz top toza, oldi orqa original. To'rtta balonlarda. Original американка haqiqatdan ham. ABS, benzinda. Mana salon holatlari. Balonlar ham. Benzinda. Endi shaharda bizada основной benzinda haydaladida, G'anisher. Shunday. Пробег ga shuning uchun bemalol ishonsa bo'ladi. Benzinda yurgan 65 ming mashina kam bor. yurgan mana. Bagaj holatlari ham mana, запаска lar tushmagan, ideal holatda. 21 ga 22, yilni oxiri chiqqan, endi bari 21 bo'ladi. 12 ta viloyat nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Arzonchi Rustamni 13 050 qo'yaman, yana kelishsa ozgina o't beraman. 13 050 dollarga. Ha. Qorasidan. 2017 mana, бюджетный so'rayotishibdi-yu, бюджетный sidan. 2017, 3 pozitsiya, 158 ming yurdi mashinamiz. Halol yurgani shuncha. Ikkita пятно si bor. Orqa коленка, orqa eshigini moldini tagida bor. Benzinda yurgan. Bu ham benzinda. Ha, uchinchi pozitsiya, lyukli. 17. Mana mashina. Чехол, Salonlari. полик lar tayyor turibdi. Assalomu alaykum. Ha, Hasan aka, tuzukmisiz? Rahmat mana. Обзор qilyotgandim. 2017, 3 pozitsiya, arzonroq ham so'rashyapti. 12 ta viloyat nasiya savdo ham qilib beraveramiz, любой viloyatga. Ha, narxiga kelsa, 9250 qo'yaman, kelishsin, yana ozgina kelishtirib beraman. 9250. 250 Gentra, 17 yil, avtomat, 3 pozitsiya. 2023, 76 ming yurgan, mexanika, qora so'rashyotgandi mana. 76 ming Otseklari. yurgan. Aha. Блик pianolar qilingan oldi. Ko'rishinglar mumkin. Mexanika, 76 ming yurdi. Qora цвет so'rayotishibdi-ku. Ha. Mana shu ha deb oq qo'yaverasizmi deb. Shunday. Mexanika, monitorlarimiz bor. Qora mexanika so'ragan. Ha, mana bagaj holatlari. Запаска lar. Tiniq turibdi mashina. Mashina ideal. 12 ta viloyat o'sha nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Arzonchi Rustamda 11 100 qo'ydim shu mashinani. 11 100. Qora mexanika, 23. Yana Olaman o'tib ham deyishgan. beraverasiz. Yana kelishtirib, chiroyli qilib beraman. Gap yo'q. Endi наворот li yili yangi ham so'rashyapti obunachilarimiz. Endi Bor aka, shunaqa наворот dan ham so'raganlar. o'sha har xilidan olib kelib qo'yyapman. Man 2023 ga 24, metan gaz, oldi orqa fara, Malibu bar, Malibu rul, hozir mana yana обзор qilib ko'rsatamiz. Originali. Краска miz top toza, 21 ming yurgan. Gap yo'q. 2023. Metan gazlarimiz bor. Шумка lari bor. Mana salonlari. Чехол, полик, Malibu rul, Malibu bar. Ko'rishinglar mumkin. Вообще idealidan. Mana bagajlari, metallari bilan hamma narsasi original. Pult deydimi, evakor полик mi, bar, rul, чехол, hamma narsasi bor. Originalidan qo'yilgan. 2023 ga 24, 21 ming yurgan, краска miz top toza, 12 ta viloyat nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa, 15,5 qo'yamiz, yana tepasida kelishtirib, chiroyli qilib beraman. 15,5 mingga. Yana kami bor. 2021 mana, 55 ming yurgan, краска miz top toza, oq rang. Avtomat. Metan gazi bilan. Aha, metan gazlar, ABS. Balonlarimiz holati yaxshi turibdi. Mana salon holatlari. Optra stoplar, metanlari. Metallari bilan 2021, краска toza, 55 ming yurdi, metan gazi bilan. 12 ta viloyat nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa, 12 100 qo'ydim shu mashinani. 12 100 ga. 12 100, yana kami bor. Shu yerda ikkita mashinam bor, qo'yib o'tib ketamiz, a, брат ular. Bo'ldi aka, gap yo'q. Trekkermi? Атмосферный Malibu. Malibu. So'rashadiyu, Malibu. 2018, краска top toza, 103 000 yurgan mashina. Malibu ishqibozlari uchun. 103 000 yurgan, ana. Malibuni ham so'rab turishibdi-da obunachilar endi. Shunday. Ana Malibu. Katta bola bo'lamiz deydimi, nima deydi? Mana salonlar. 2018. Атмосферный, 2.4 motor. 2.4 ligi bu. 18 yili, 103 000 yurdi. Premierda bu. Краска top toza. 2.4 bu. Ana shu. 2.4 da. 103 000 yurgan ekan. Ko'rishinglar mumkin. Bagaj holatlari ham. Malibu so'raganlarga Ochamiz. Ana. Запаска lar tushmagan. 103 000 yurdi. Краска miz top toza. 2018 yil, 12 ta viloyat narsa savdo bo'laveradi. Narxini kelishib qolsa, qora Malibu olaman deganlarga 20 400 qo'ydim shu mashina. 20 400 ga Malibu 2. Yana kami bor. Trekerimiz mana, LTZ. Endi trekkerga navbat. LTZ 45 ming yurdi. Краска miz top toza. Тонировка 45 ming. Ruxsatlari bor. Mana salon holatlari. 45 000 yurgan. Shunaqa LTZ trekerimiz, 12 ta viloyat nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. 2023, 45 ming yurdi. Narxiga kelsa, 15 350 qo'ydi shu mashina. 15 350 ga. Yana kami bor. Ikkita endi katta mashinam bor edi, shuni ham o'rtada qo'yib ketsa, chiroyli chiqadi-da, G'anisher. Shuni ayniqsa Malibuga talab juda ham Ha, Malibu kuchliroq. So'rayotishganiga o'shanga Malibu qo'ydi-u. 2020, mana oq, 21 ko'rsatdik-a. Ha, 21 ko'rsatildi. 20. 2020, mana gaz, benzinda. Benzinda. 88 ming yurdi mashinamiz, краска miz top toza. Краска toza. Краска toza, 2020. Benzinda. Benzinda. Mana bagajlarni ham ko'rsataman. Nihoyatda ideal mashina, аккуратный haydalgan. Mana bagajlar. Haqiqatdan. Ideal holatda turibdi mashina. Краска miz top toza, 2020 yil, 88 ming yurdi. 12 ta viloyat nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa, 11 700 qo'ydi shu mashina. 11 700 ga. Yana kami bor. Kelishsin. 2022, oldi orqa fara original, 39 ming yurdi. Краска miz top toza. Benzindami aka bu ham? Benzinda. Yaxshi чехол, полик, mana salonlari ham juda аккуратный turibdi. 22, чехол, полик larimiz bor. 39 ming пробег. Monitor. Mana bagajlari ham ideal turibdi. Tirnig'idan so'raganlarga. 2022, 39 ming yurdi, краска toza, 12 ta viloyat narsa savdo, bank, naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa, 13,5 ming qo'yamiz shu mashina. 13,5 Yana ming. Kelishtirib chiroyli qilib beraman. 2020, mana. Ana shu yer. 2020. 20, полный шумка mashinamiz. Benzinda. 77 ming yurdi mashinamiz. 77 ming пробег da. Mana salon holatlari. Benzinda mashinamiz, 2020. Mana bagajlarni qarang, ideal turibdi. Запаска, hamma narsasi joyida, tirnig'idan. 12 ta viloyat nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa, bu narxi 12 ming qo'yamiz. 2020. 12 ming. Endi mashina bilan mashinalarning farqi borda. Shunday. Nimanidir 11 700 qo'yaman, buni 12 ming qo'yyapman. Olishimizga qarab qo'yaveraman. Bir xil qimmatroq deyish mumkin, bir xil zo'r mashina deyish mumkin. Qilingan наворот larga qarab o'zgaradi narxi. Shunaqa. 2020, mana zavod gazimizda, 85 ming yurdi mashinamiz. Metan gazlari bor, mexanika. Заводской gaz bu. Заводской. Mexanika so'rashganlarga. Ballonlarimiz ham yangi tegib turibdi hali. Salon 85 ming holatlari. yurgan. Mana ko'rishinglar mumkin. 85 ming пробег ekan bu. Zavod gazda ikki tarafida bo'ladi anaqasi. Reduktormi, nima deydi? Reduktormi? Xullas, ikkita tarafdan bo'ladi. Краска miz top toza, 2020. Zavodga 85 ming yurdi, 12 ta viloyat Nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa 10,5 qo'yamiz, yana tepasida kelishtirib, bonuslar qilib jo'natamiz. 10,5 ming. Kami bor. 2020, mana 78 ming bo'lyapti пробег i. To'rtinchi поколение metan gazi bilan. Bitta shu masjidida mana arzonchi Rustam hamisha yetib sotadi, пятно sigacha, mana пятно si bor masjidda. Mana bitta Borini shkrilada. Bor deydi, yo'g'ini yo'q deymiz mana. Uchinchi pozitsiya, 2020. Mana bagaj holatlari. 2020 metan gazi bilan o'sha 78 ming пробег, 12 ta viloyat Nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa 11 550 qo'ydim shu mashina. 11 550 ga. Narx navo qalay mana? Narx navo zo'r, aka. Oldingiga nisbatan anchagina kamaygan, tushgan. Endi Shunaqa. Videoni kuzatadigan odam biladi. Negativ qimmat qimmat deb yozib. 2020miz juda ko'payib ketdi lekin. Mana 20. 2020 yana 61 ming yurgan, benzinda. O'zini родной faralarda turibdi. Mana salon holatlari. 61 ming yurdi mashinamiz. 61 ming пробег da. Краска lari toza, mana bagajlari, benzinda mashinamiz. 12 ta viloyat o'sha Nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Buni narxiga kelsa buni 12 ming qo'yamiz, yana tepasida gaplashamiz. 12 ming, yana kami bor. Kami bor. Ha, Bundoq tushdi, to'g'rimi? Shunday. Bundoq o'tdik, o'rta qoldi endi, O'rta to'g'rimi? qoldi haqiqatdan. 2000 mana 20 20mizni ko'rsatmadik a. Yo'q, buni ko'rsatmadik. 86 ming yurgan. 20 mexanika. Avtomat, avtomat. Avtomat ekan, avtomat. Avtomat ekan. Uchinchi pozitsiya. Benzinda. Mana чехол, rul, краска miz top toza. Rullar. Mana bagajlarni qarang, juda ideal turibdi. Haqiqatdan tiniq. 2020 bu, краска miz top toza. 12 ta viloyat Nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. 86 ming yurgan. Narxiga kelsa 11 800 qo'yamiz, yana tepasida kelishtirib beraman. 11 800 ga. 12 ham bor. 2025 ga 25 12, mana propan gazlari bilan. 6 pozitsiyasida. 6 Premier Plus. Premier Plus. Propanni ham qimmati qo'yilgan 65 taligi. Propan qimmati qo'yilgan ekan. Тонировка lari bor mana. Salonlari. Mana ko'rishingiz mumkin. 12 ming yurgan ekan. Mana 65 tali ham qimmatidan qo'yilgan reduktorni. Premier Plus 6 pozitsiya, 2025 ga 25 12 ming пробег. Краска top toza, 12 ta viloyat Nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Arzonchi Rustam 15 150 qo'ydim shu mashina. 15 150 ga. Bu propani ham anchagina yurib beradi mana. Ha, 650 ta yuryapti. 650 Полный kilometr. bak. Bemalol Toshkentdan Surxondaryo, Qashqadaryo. 2022, mana краска top toza, metan gazlari bilan 61 ming yurdi. Metanimiz. Assalomu alaykum. Yo'lovlarimiz holati ham yaxshi turibdi. Salon holatlari. Ko'rishingiz mumkin. Ha, metallarni ham chiroyli qilib yopib, Trastop. Чехол li qo'yilgan. Аккуратный qilib qo'yilgan ekan. Ha, 2022 61 ming yurdi, краска top toza, metan gazi bilan 12 ta viloyat Nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa 13,5 qo'yamiz shu mashina. 13,5 mingga. Yana kelishtirib beramiz. 13,5 so'rayapman, aka. 2023 zavod gaz, краска toza, 35 ming yurdi, mexanika. Mexanika bu. Заводской metan gazlisidan so'raladi. Заводской metan gaz. Balonlar ham yaxshi turibdi, holati zo'r. Mana salonlari. Monitor. Заводской gaz mana. 2023 краска toza, 35 ming yurdi. 12 ta viloyat Nasiya savdo bank naqd bo'laveradi. Narxiga kelsa 12 200 qo'yamiz. Yana tepasida kelishtirib chiroyli qilib beramiz. 12 200 ga. 200 ga. Shunaqa qilib mana G'anisher aylanib chiqdik, a. Shunaqa, akajonim. 1.6 yo'qmi? Yo'q, 1.6 yo'q, akajonim, ming bor uzr. Mashina Shunaqa juda ham mana ko'p. Mashinalarni hammasini ko'rsatib oldik. Xudo xohlasa, mana ko'rib, maza qilib ko'rishsin musofirda aka uka, opa singillar. Sizni kanalingiz ham rivojlanishi uchun layk, подписка, поддержка larni ayamanglar. Hammamizga bo'lsa bo'lsin, xalqimizga bo'lsin deydi-yu. Shunday, Rustam aka, bu aytilgan narxlar buni nima deydi? Корзинка dagidek yopishtirilgan narx emas Yo'q, bu. bizda Tushib kelishsa berasiz. Tepasidan kimgadir nimadir qo'yib berish kerak, kimgadir nima yoqmasa, uni almashtirib beriladi, shunaqa qilinadi. Xullas, 12 davlat nasiya savdo, bank, naqd bo'laveradi bizada. Arzonchi Rustamda hamisha arzon. Shunday. 12 ta viloyatga chiqaraveramiz, o'zingiz bilasiz, misol uchun. Aka, masalan, mexanika Gentra olib kelib, avtomat olib ketish imkoniyatlari Bo'laveradi, ham bormi? barter Yili qilsa ham pastroq bo'ladi, misol uchun, o'zini sotib ketsalar ham bo'ladi, misol. Masalan, Gentra olib kelib, uni Malibuni olib ketsa ham bo'ladi. Bo'ladi. Shunaqa variantlar Плюс ham минус qilib yuboraveramiz, farqi yo'q bizaga. 12 ta viloyatga ham ketaveradi hamma narsa. Ketaveradi, Har xil farqi yo'q. 12 ta variantlar. viloyat yozib qo'yamiz, katta qilib afishada ham. Siz Bilasiz. o'zingiz har kuni, haftani har kuni shu yerda bo'lasiz. Dushanbadan yakshanbagacha har kuni bozor bo'ladi bizada. Har kuni bozordamiz, har kuni почти mashina sotamiz. O'zingiz shu yerdasiz, bemalol Shunaqa. kelishsa bo'ladi. Arzonchi Rustamda deymanu, hamisha arzon deyman. To'ppa to'g'ri. Rustam aka, sizga rahmat. Sizga ham Bergan kattakon ma'lumotlaringiz uchun. rahmat, G'anisher, yaxshilikka ilhom tog'asi, tinch bo'linglar. Charchamang, aka. Rahmat.